Eng katta orzungizni bitta so'z bilan ayting. Mani eng katta orzularimdan biri o'quv markazi ochish. Maqsad bor, xudo xohlasa, bu maqsad yo'lida man уже yo'lga chiqdim, orqaga chekinish yo'q. Noldan ekspert darajasigacha mutaxassislarni yetishtirish, o'zimni shuncha yillik yig'gan bilimlarimni, tajribalarimni yosh avlodga o'rgatish и o'zimdan keyin, orqamdan "Mana shu yaxshi ustoz edi, bizga shunaqa narsalarni o'rgatib ketdilar" deb, o'zimdan keyin man o'rgatgan shogirdlarim oldiga kelgan bemorlarga to'g'ri muolajalar qilib, ularni dardlariga shifo berib, shu eng katta maqsadim: katta o'quv markazi ochib, o'zimni tajribalarimni o'rgatish. Yana katta orzularimdan biri, hozircha man bir sakkizta kitob tarjima qilganman. Hozir yana bitta global muammoni aytib ketaman. Bizada oxirgi 15-16 yilda man shu sohada bo'lsam ham, bizani sohamizda o'zbek tilida adabiyotlar judayam kam и kelayotgan mutaxassislar ham rus tilida tushuntiradi. Seminarlarda ko'p qizlar ruschani tushunishga qiynalishadi. Man buni o'zim ko'rib, his qilganim uchun bu kitoblarni o'zbekchaga tarjima qilib, mana shu bor bilimlarni o'zbek tilida kelajak avlodga o'rgatish. Hozir mani bitta yana zo'r orzularimdan bittasi ushalishni davom etmoqda. Man hozirgacha sakkizta kitob tarjimadan chiqardim, yana to'rtta kitobim hozir tarjimada. U kitoblarim hammasi chiqsa, katta formatda yosh avlodga massaj, reabilitatsiya, мягкий мануальный texnika, kinezoterapiya, osteopatiyani qo'limdan kelgancha to'liq o'rgatishga katta orzuyim bor. Xudo xohlasa, bu orzuyim amalga oshadi.